alaykum hurmatli azizlar, biz Sankt-Peterburgga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Fahriddin akamni 57 yoshlari tavallud ayyomlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Bahor opamga ajoyib sovg'alar, ya'ni gullarimiz bor. Barcha sovg'alar qizlari Rohila opam, o'g'illari Mansur akam, kuyovlari Sirojiddin akam, kelinlari Kamol opam va nabiralari nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrim baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech. Barchangizga mana shunday bo'lgan fayzli xonadonda ko'rib turganimizda, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Garchilik bo'lmasa ham, albatta va hurmat va ehtiromlar davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchilari bo'lgan Fahriddin akamni qolaversa Bahor opamlarni davra markaziga chorlab qoladim. Albatta mehmonlarning guldiroq sahnalar sarozasida Bahor opam. Fahriddin aka tavalludan evlan bo'lib bo'lsa tug'ilgan kunlar 57 yoshlarni qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga bir biridan mehribon farzandlaringiz bir biridan ajoyib sovg'a salomlar tayyorlab qo'ydilarki, bugun xonadonimizda biz uchun katta bayram bo'lmoqda. Oilamiz ustuni, hamqablagohimiz, ishongan tog'imiz bo'lgan padar buzurgvorimiz bugun 57 yoshlarni qarshi olmoqdalar. Albatta otajonimizga eng aziz sovg'alarni olib keling. Nimagaki biz uchun dadajonimiz juda aziz insonlar. Eng yoshlik, navqiron umrlarini bizga bag'ishlab etdilar. Tunu kun biz uchun mehnatda bo'ldilar. Farzandlarimizni boshi sajdadan boshqa joyga egilmasin deb biz uchun tong sahardan kun qorayguncha mehnatdan ishladilar. Albatta otajonimizga eng aziz sovg'alarni keltiring deganda aynan siz uchun mehribon qizingiz Rohila opamdan, o'g'lingiz Mansur akamdan nomlaridan, kuyovingiz Sirojiddin akam, kelinigiz Kamol opam, barcha shirinda shirin nabiralar nomlaridan aynan siz uchun eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlar aynan siz uchun guldiroq sahnalar bilan birgalikda, marhamat. Farzandlarim bolalar uchun mehnat qilib tinmagan otam, otajonim mehribonim qadrdonim, otajonim mehribonim qadrdonim, otajonim. Kecha gaplashdan Rohila opamdan, Mansur akamlarga ertaga man ayjonizga, dadajonizga nima deb qo'yadisam, dadamizni davra markaziga taklif etsangiz, dadajonimiz yonlarida oilamizning farishtasi, sarishtasi biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlarni adlar aytgan, mijja qoqmasdan bizga qarab chiqqan onajonimiz shu yerda bo'ladilar. Albatta onajonimizga ham eng chiroyli gullardan olib keling. Nimagaki bizlarni onajonimiz biz uchun eng aziz insonimiz, mehribonimiz, jannat makonimiz. Nimaki yaxshi tilaklar bo'lsa xohladiki ota-onamiz amalga oshsin. Nimaki yaxshi tilaklar bo'lsa barcha farzandlar amalga oshsin. Hayotda hech qachon dard qilmasinlar, kasal bo'lmasinlar. Nimagaki yetar shuncha dard qayg'uni ko'rganlari bizlarni mana shu darajaga yetkazamiz deb, farzandlarini voyaga yetkazaman deb qancha-qancha mashaqqatlarni chekdilar. Albatta onajonimizga chiroyli guldastalar bo'lsin deganda aynan siz uchun ajoyib bo'lgan guldastalar albatta guldiroq qarsaklar bilan birgalikda, marhamat. Barchasiga ko'nganidir yaxshi kunlar, yaqin kelib qoldi ona. Ajoyib bo'lgan to'rtdan ustiga shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar izoniyatdan qilmasak nimadir kamday, nimadir yetmaganday bo'lib qolarish sababli siz uchun ajoyib bo'lgan to'rtlar keltirganmiz. Albatta vosita turgan shamlarni yoqib beraman. Endi
albatta opam bilan birgalikda yaxshi tilaklar qilasiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil boshlanganicha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadigan umiddaman. Qolgan mehmonlar va mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab tanishtiramiz. Rahmat, bolajon. Hammamiz birgalikda happy bo'lsa, ketdik. Rahmat. Rahmat, yeldagi navbat fotosessiya, barchani birgalikda taklif etib qolamiz. Barchangizga mehmonlarga albatta oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat, barchaga.